Madina aeroportga chiqamiz hozir, chunki sababi 12 kunlik umra safaridan kelishgan Center Holders hojilari ketishyapti O'zbekistonga. Hozir ketishligidan oldin bitta o'tizligini olamiz. Ya'ni sharoitlari qanaqa bo'ldi, qanaqa ovqatlar yedinglar, servisimizda qanaqa bo'ldi degan savollarga bitta ichkari kirib, inshaalloh javob olamiz. 12 kunlik umra safaringiz qanaqa o'tdi aka? Bitta taassurotingizni aytsangiz. Sayohatimizda katta komanda bo'lib kelganmiz bu yoqqa. 11 kishi komandamizda. Hamma narsadan rozimiz. Mehmonxonaning xizmatlaridan, Centrum Holdings xodimlaridan, barcha xodimlariga tashakkur bildirib qolamiz. Yotoq joy bo'ladimi, yeb ichish bo'ladimi, hech qanaqa narsadan muammo, kamchiliklar bo'lmadi inshaalloh. Qilgan mehnatlarga rozi bo'lsin, biz ham rozimiz. Taassurotlar nima? Yaxshi o'tdi. Ovqatlari halol. Tavsiya qilamiz shu firma bilan kelishlaringizga. Tashkil qilganlarga katta rahmat deymiz. Sizlarga ham rahmat kattakon. Keyingi umra safaringlarda biz bilan xudo xohlasa Xudo xolisa yana sizlarga chiroyli xizmatlarni xudo xohlasa qilib beramiz.